payshanba kuni kechqurun jumaga o'tar kechasi ya g'aniy ya g'aniy deb Allohni ey behojat bo'lgan, boy bo'lgan zot deb Allohni eslasa, 10 ming dona eslasa, 10 hafta har payshanba kuni kechqurun 10 ming donadan aytsa, Alloh shunday kon beradiki u bandaga, o'zi ham bilmaydi u bergan kon qayerdan kelib qolganini deydi. Siz qilib ko'ring. Uning uchun o'tirish kerak, qo'lga tasbih ushlash kerak. Ya g'aniy, ya g'aniy deb 10 ming donani 1 soat yo 1,5 soatda o'qib olasiz. Tez o'qiydigan odam yarim soatda o'qib oladi. 10 hafta qilib, ey Alloh, mana men sendan so'radim, ber menga deb ko'ring. Oqizib yuboradi Parvardigor. Xohlagan yeringizdan Xudo rahmatini keltiradi. Xudo qodir, Xudoga hech nima emas. Biz muhtaram jamoat, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytadilar, bu mana bu bandalar xohlayotgan moli dunyo Alloh jalla va aloning nazdida uchayotgan pashani qonatcha ham hurmatga ega emas.